Shu kunlarda atopik dermatitni avj olishi bilan juda ham ko'p bemorlar kelishyapti. Va shuning uchun atopik dermatitda qish faslida qanaqa uxlat qilinishi kerakligi haqida qisqacha gapirib bermoqchiman. Birinchi navbatda uydagi haroratga ahamiyat beringlar. Uyda qancha iliq va quruq havo bo'lsa, shuncha atopik dermatit avj olishi mumkin. Bilamiz, atopik dermatit bu terini baryeri bilan bog'liq muammo, terini o'tkazuvchanligi bilan bog'liq bo'lgan muammo hisoblanadi. Qancha havo iliq va quruq bo'lsa, teri shuncha ko'p suvni bug'latishni boshlaydi va yana ham qurib ketadi teri. O'shaning uchun uydagi haroratni biroz pastroq bo'lishini ta'minlash kerak bo'ladi bunaqa paytda. 18-24 daraja atrofida bo'lsa, bu eng ideal harorat hisoblanadi. Undan tashqari namlik. Uydagi namlik 40-60% orasida bo'lsa juda ham yaxshi. Qancha havo quruq bo'lsa, shuncha teri ko'proq suvni bug'latadi. O'shaning uchun ayniqsa отопление mavsumida havo namlagichlardan foydalangan juda ham yaxshi bo'ladi. Undan tashqari bolani uncha ko'p cho'miltirmaymiz ba'zan qish mavsumida shamollab qoladi deb qo'rqib tez cho'miltirmasligimiz mumkin. Ba'zan bu narsa ham yana ham atopik dermatit avj olishiga sabab bo'lishi mumkin. Va nabarot bolani haddan ortiq ko'p cho'miltirish ham avj olishiga sabab bo'lishi mumkin. O'shaning uchun hamma narsada balans bo'lishi kerak, ya'ni me'yorida bolani cho'miltirib turish kerak bo'ladi. Qavat kiyintirish bolani terlatib yuborishiga sabab bo'lishi mumkin. Sintetika shers kiyimdan foydalanish ular ham atopik dermatitni qo'zg'ashiga olib keladi. Undan tashqari shu bola qancha ko'p terlab qolsa ham shuncha обострение beraveradi. O'shaning uchun bolaga yengilroq, o'sha bo'shroq, свободный turadigan kiyimlar kiydirishga harakat qilinglar. Va emolentlardan doimiy foydalanmaslik ham sabab bo'ladi atopik dermatitni avj olishiga. Emolentlarni ayniqsa balzam yoki emulsiya shaklidagi yog'li, zich konsistensiyali shakllarini qish mavsumida ishlatgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Yengilroq losyon, молочко shakllarini esa yoz mavsumida ishlatish yaxshi. Ular biroz suyuqroq bo'ladi. Yoz fasliga juda ham mos. Qishda lekin yetarli namlantirib bera olmasligi mumkin. Mana shu narsalarga ahamiyat bersanglar, atopik dermatit qish mavsumida unchalik kuchayib ketmaydi, bolalarni ham qiynamaydi.